Salam aleyküm, jurnalist ve kanalıge hoş gelibsiz. Yaqında opasından ayrılgan xonanda Iroda Dilroz oilasidagi yo'qotishlar haqida gapirib o'tdi. Assalomu alaykum azizlar. Oxirgi paytlar juda ko'p oilalarda yo'qotishlar ko'p bo'ldi. Bizning ham oilamizda avvaliga onajonim COVID-19 bilan kurashdilar. Keyin esa oilamizning eng kattasi opajonim Alloh huzuriga uchib ketdilar. Har vaziyatda sizlarning duolaringiz menga oilamga yordam berdi. Bugun og'ir kunlarimda meni qo'llagan, hamdard bo'lgan har biringizga minnatdorchiligimni bildiraman. Umringiz uzoq, rizqingiz baland bo'lsin azizlarim. Odam odam bilan tirik degan iboraning mazmunini yanada anglab, yaratganga dunyoda yaxshi insonlar behisob ekanligiga shukronalar aytaman. Hammangizga ming ta'zim. Dedi xonanda Iroda Dilroz.